Hamdiki bu mavzuga diqqat qilsangiz, hurmatli vatandosh, yuqorida Hindiston bilan Amerika hamkorligi munosabat to'g'risida suhbat bo'ladiganligini 9-oyning 6-kuni shu to'g'risida to'xtaldik. Endilikda yaqindan bir-iki yig'ib olish lageriga Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisining diqqat qilishi va Birlashgan Davlatlar Tashkiloti erkak kamsitishni azaytish komitetining, tugutish komitetining diqqat qilganligi munosabatlik Xitoyning Yer shari vaqt gazeti O'rta Sharq ziyon solgan g'arbliklar Xinjiangni kechirib etinglar dedi mavzuli xabar e'lon qildi. Bu xabar 8-oyning 31-kuni Jongoning Yer shari vaqt gazeti e'lon qildi. Yuqoriqilarga munosabatlik Xitoyning Yer shari vaqt gazeti qanday xabar e'lon qildi? O'rta Sharq ziyon solgan g'arbliklar Xinjiangni kechirib etinglar dedi mavzuli xabar 8-oyning 31-kuni Jongoning Yer shari vaqt gazetida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlanadi. Meni kechirib etinglar degani Xinjiangni tashlangni, Xinjiangni aylanib o'tib ketinglar, ya'ni O'rta Sharqqa mushundaq ziyon solgan ekansizlar, endi bugun Xinjiangga ziyon solmanglar deb atadim. Xitoy ko'rdingizmi? Xinjiangga ziyon solayotgan g'arbliklarmi, g'arb davlatlarimi yoki mustamlikachi Xitoylarmi? Bu o'zanga ayonga qo'shijin apandi Yer shari vaqt gazeti. Xabar mundaq boshlandi. Xinjiangda kishilik huquq dafshanda bo'layotdi deb ayblagan kishilar. Sizlar Xinjiangda yana zo'ravonlik harakatlari yuz bermaydi deb ayta olamsizlar. Xinjiangda yani mustamlik Uyg'uristonda kishilar kishilar tinch va xotirjam bo'lalaydi. Deyalamsizlar. Xinjiangni yani mustamlik Uyg'uristonda boshqarishni davr qilgan holda xalqaro jamiyatda ba'zi kishilar da xato tushuncha mavjud. Bo'libmi bir qism kuchlar yomon niyatlari bo'yicha haddidan ziyoda qaralab, yaqindan biri bu ahvollar jo'g'lanib, to'planib, yangidan hujum qilish to'lqini shakllandi. Ya'ni Jongoga Xinjiang to'g'risida, mustamlik Uyg'uriston to'g'risida Jongoga yangidan hujum qilish to'lqini shakllandi deydi. Bunun içinde Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisining Avam palatasi va Kengash palatasi a'zolaridan tashkillangan 10 nafar palata a'zosining Amerika hukumatiga murojaat e'lon qilib, qaratmalikka ega embargo qilish siyosati harakati qo'llanishni talab qilganligi bu qatimqi hujum qilish to'lqinining eng kuchli shiddati bo'lib hisoblanadi. Yer shari vaqt gazeti yozib o'tdi. Bundan boshqa Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Iraqchilikni tugutish komitetining navbatdagi yig'inida komitetning tekshirish xulosasida Jongo hukumatining osonliq millatlarning huquq manfaatlarini qo'g'dash jihatda tuzgan qonunlari, siyosatlari, ma'muriy tadbirlariga aktiv baho berdi. Demak, bu komitet hamda Jongoda bunday ishni qildi deb qo'ydi-da, bu yerda aktiv baho berdi deb. Bunday sifatlar el qilmasangmi bo'laydi, o'rda qo'shijin apandi. Yig'in orlig'ida g'arb jamoat fikrining ta'siriga uchrab, xato uchurlarga asoslanib, Xinjiangda, ya'ni mustamlika Uyg'uristonda ba'zi asabiy kishilarga qaratgan kasbiy tarbiyalash ishlarini bu komitetning ba'zi a'zolari obyektiv sharhlamay, g'arb matbuot xodimlari ko'p turib targ'ib qildi va kamaytib o'tdi. Xinjiangning ishlariga, mustamlik Uyg'uristonning ishlariga qarasak, ikki cho'ng qimmat sistemasi to'qinish ishida turibdi. Uning birinchisi g'arb dunyosini markaz qilgan chiqish nuqtasiga qaramay, önümün qandaq bo'lishini nazarga olmay, Xinjiangda yana mustamlik Uyg'uristonda boshqaruv siyosati nishon qilingan agar reallikqa e'tibormi bermay, kishilik huquq to'g'risida quruq so'zlash. Demak, g'arbni kishilik huquq to'g'risida quruq so'zlash deb
bu yerda haqorat qilyapti deyli. Quruq so'zlash. Bunday quruq so'zlash obyektiv jihatda asabiy, radikal unsurlarga ilhom berish rolini o'ynaydi. Masalan, Şinjan'ın müstemlik Uyg'uristonda bunday quruq so'zlash obyektiv jihatda asabiy, radikal unsurlarga ilhom berish rolini o'ynaydi. Buning ichida ba'zi masalalar dal g'arb dunyosi siyosiyonlarning hujum qilish nishoni bo'lib qoldi. Ular Şinjan'da allaqachon shakllangan, önüm bergen, boshqarishga buzg'unchilik qilib, chora o'ylab, izlab tepib, oxiri Şinjan'ni Junguni titratadigan tavrashga ittirmoqchi bo'ldi. Yani bir yerde bu Xo'shijin Yarshar vaqt gezidan da'vatqani Şinjan'dan foydalanib, ya Şinjan'ni muydoq targ'ib, ya ilhom berish, madad berish, quturtish shaklida Şinjan'dan bir ish chiqarib demoqchi va xiyolda bir ish chiqarib, butun Junguni titrashga, davolg'ishga olib kirmoqchi, ya shuni ittirmoqchi bo'ldi deydi. İkinci xil qimmat sistemasi bo'lsa bundaq, Şinjan'ның realligiga asoslanib, taraqqiy qilayotgan davlatlarning tushunishi va qo'llashiga erishish. Şinjan nayt zo'r tavrashning girbigida turgan edi. Zo'ravonlik harakatlari kontrollikdan chiqib ketgan edi. Şinjan'da boshqarishda, mustamlik Uyg'uristonda boshqarishda kishilik huquqni qo'g'dash yoki kishilik huquq buzg'unchilik qilishni o'lchaydigan o'lcham cho'qim natijani yetakchi qilishi lozim. Şinjan'dagi mustamlik Uyg'uristondagi mutlaq ko'p sonli kishilarning o'rtaq manfaatini o'lcham qilishi lozim. Kimden? Mutlaq ko'p sonli kishilar kim bu yerda? Go'zurimin deytinglar, barliq millatlar deytinglar, onu demay. Mutlaq ko'p sonli kishilar deb Xo'shijin Yarshar vaqt gezdi. Xitoy ko'chmanlar nazar tutdingizmi? Agar avvalgi bir necha yilda Şinjan'da, yani mustamlik Uyg'uristonda yuz bergan eg'ir voqealarni tizginligili bo'lmadi deyildigan bo'lsa, nurg'un kishilarning asabiy ideyalar bilan mengisi yuyulib, zo'ravonlar qatoriga qo'shilganligi rost bo'ladi. Atiganlik bozor voqeasi, shaharlik chaniqishni yorlantirish voqeasi va mashina haydab kelib so'qish fuqarolarni janidan ayiradigan ishlar kengayib ketsa va cho'ng yo'llarda o'tgan kechgan mashinalarni to'sib qon to'kish voqealari qayta takrorlanadi. Hatto Beijing Jinshui ko'vrigi va Kunming vokzali qatorliq Şinjan'ın sirtidagi joylarda yuz bergan zo'ravonlik hujumlari Jungoda har tarafda yuz berdigan bo'lsa, so'rab boqaylikki, bu yillarda yana qanchalik odam o'lgan bo'ladi, deydi Yarshar vaqt gezdi. Uning tahriri Xo'shijin. Mushu maqola yoki mushu xabarning ikkinchi davomini yana anglaysizlar, hurmatli vatandoshlar.